Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarni yana bir bora ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, sizlarga anchadan buyon yangiliklar chiqara olmadik. Buning uchun uzr so'rab qolamiz. Xudo xolasa endilikda yangiliklar bilan xabar qilib turamiz do'stlar. Hozirgi kunda mana internet tarmoqlarida videolar tarqalmoqda. Ya'niki mana shu gaz quyish shoxobchalariga maxsus kameralar o'rnatilishni boshlabdi. Ya'ni ushbu kamera agarda sizni kamera yuz tuzilishingiz orqali sizda qandaydir qarzdorliklar mavjud bo'ladigan bo'lsa, sizga gaz quyilmas ekan. Shunday deb hozir mana video tarqaldi internet tarmoqlarida. Hozir mana shu videoni ko'rib o'tasiz. Keyin yana davom etamiz do'stlar. Qarzingiz bo'lsa kirolmaysiz. Sababi menga kamera qo'yilibdi, GAI tomonidan qarzdorligi borlarni tekshiryapti ekan. Endi qarzingiz bo'lsa sizga gaz quyilmaydi. MIBdan qarzingiz bo'ladimi? Gazdanmi, svetdanmi, suvdanmi? Qizig'i yo'q ekan. Qarzdorlarga endi gaz quyilmaydi. Yangi kameralar Marg'ilonga o'rnatishni boshlashdi. Endi ishlayotgan, hozir o'rnatib qo'ygan. Xushyor bo'linglar. Qarjlaringni vaqtida to'laylar, bo'lmasam gaz ham qo'ya olmasam, xonavayron bo'lib biznesingiz vaqt rivojlanmasdan, bir-ikki bo'lmasdan kosida qolmasdan o'ylayman. Xo'p do'stlar, mana ko'rib guvohi bo'ldingiz. Bu mana shu hodisa qaysidir viloyatda sodir bo'lgan ekan. Demak, endilikda barcha viloyatlarga ham qo'yilishi aytilmoqda. Shunday ekan do'stlar, agarda kimdadir qarz bo'lsa yoki va hokazo MIBdan boshqadan tekshirib qo'yinglar. Endi nafsiy suluchi baribir hozir aytib bo'lmaydi, qanday qonun chiqadi, qanday qaror chiqadi. Shunday ekan, o'zingizga ehtiyot bo'ling. Endilikda mana shu kameralar agarda barcha viloyatlarda ishga tushadigan bo'lsa, keyinchalik gaz quyishda muammolarga duch kelib qolishingiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan do'stlar, xabarlarni, mana shu xabarni tezda mana shu mashinasi bor do'stlaringizga tarqatib qo'ying, like bosib, imkon qadar kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishni so'rab qolaman do'stlar. Sizlar bilan Kamina Og'abek Otajonov bo'ldi. O'zingizni asrang, biz hali yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.